Do'stim, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yursin. Ha, rahmat. Bitta beyitli emasmisiz deymanda. Ha, aka, mehmonga kelgandim. Ha, mehmonmisiz? Ha, mehmonman. Yaxshi. Mana shunga bir ozgina qarab tura olmaysizmi? Picha bir noqulay ahvolda qoldim. Shunday kirib chiqmasam bo'lmaydida. Ha, mayli, qancha vaqtda chiqasiz? Tez chiqaman. Ha, bo'ldi, aka. Shunday qarab turing shunga. Tez chiqasizmi? Tez chiqaman. Bir pasda chiqaman. Ha, bo'ldi, aka. Qayerga yo'lga ketdi ekan? Sen butun mol qayerga qochdi bu ahmoq? Kal odamni velosipedini o'g'irlashga qoldimi kuning sani? Menga berib ketdi, qarab turing deb. Aka. San g'allasingdan shunda do'konga ham kirib o'ynaydigan bo'lib qoldi. Nega qoldi? Kimni bolasisan? Ushlab turing deb kirib ketdi ichkariga. Ya, rost gapir menga. Yo'q, kirib ketdi, Yo'q. bu yoqqa ketdi. Qo'y echagini puflataman man senga. Rost. Hozir. Ketdi, aka, Man seni ichkariga. joningni topib qo'yaman.